Yaxshimisan, o'g'lim? Assalomu alaykum, Feridun aka. Sen yaxshimisan? Mana shu oyim beraver, ichida nimadirlar bor. Ko'rchi. Ay, nos yo'q ekan. Nima? Non yo'q ekan. Ha, non bor, olib kelganman. Kirmoshina bor ekan. Холодильник bo'sh bo'lsa kerak, a? Bo'sh. Bir блок pivo bor. Ha? Dadajon, siz sog'in. Pul kerakmi? Ha, pul kerak. Keling, dada. Ha, chiroyli ekan saninglar. Dada, yuzingiz esimdan chiqib ketibdi. Ha, bo'l. Esladim. Shapkamni nima olding? U yechinib o'tiring, dada. E, dadasi, o'rtog'im dadasi. Спальный si ham yaxshi ekan, a? Kim sumkasi bu? Maniki? Женский-yu. Yo, bu o'g'il bolalarniki, mana, dada, qarang, hozir dada, shunaqa. Buchi. Sanga necha marta aytdim, man to'pilimga tegmadim. Gigiyenaga rioya qilish kerak. Rahmat, man topolmay qo'ydim. Ha, Behruzniki, dada. Asli shu bilan zo'r ketadi. Mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'pmi? Tufli rostdan sanikimidi? Ha? Kiychi. Qo'lga tushdi-ya.